Assalamu aleyküm, hürmetli stüdentler, talebeler. Bugün siz bilen fizik ve kalorik kimya fani boyunca navbetteki 6. maruza men tibbi ve biyolog kimya kafedrasının dosenti İhtiyar Muratov bo'laman. Bugungi maruzamızın mavzusu quyidagicha. O'zaro cheksiz aralashadigan suyuqliklar, Konovalov qonunlari, ikkita o'zaro aralashmaydigan suyuqliklar xossasiga 3-chi komponent ta'siri, taqsimlanish qonuni, ekstraksiya. Yozib oldingizmi? Ma'ruzaning maqsadi nimadan iborat degan savolga shunday javob berishimiz mumkin. Ideal eritmalarda molekullari polarligi, tuzilishi va kimyoviy tarkibi bo'yicha bir-biriga o'xshash molekullardan tashkil topgan moddalardan hosil bo'lishini tushuntirib berish, anglatish hisoblanadi. Ideal eritmalarda erigan modda va erituvchi molekullarning o'zaro ta'sirlanishi hamda bir xil erituvchi yoki bir xil erigan modda molekullarining o'zaro ta'sirlanishi ham bir xil bo'ladi. Masalan, A va B komponentdan tashkil topgan eritma bo'lsa, molekullarning o'zaro ta'sirlanish kuchini F deb olsak, quyidagi tenglama hosil bo'ladi. Ya'ni F barobar A minus A teng F barobar A minus B teng F barobar B minus B. Her ikkala hajm to'g'risida ham gap boryapti. Komponent aralashtirilib, eritma hosil qilinganda issiqlik chiqmaydi va yutilmaydi. Chunki delta H teng 0 ga bo'ladi. Hajm ham o'zgarmaydi. Amaliyotda ko'pincha qaynash diagrammasidan foydalaniladi. Diagrammani ko'rdan ko'rinib turibdiki, berilgan temperaturada suyuq va bug' fazadagi komponentlar konsentratsiyasi bir xil emas. Rus olimi Konovalov 1811-yilda muvozanatdagi suyuqlik va bug' tarkibini nisbatlarini o'rganib, o'zining mashhur ikkita qonunini yaratdi. Birinchi qonunida bug'ga va unga muvozanatda bo'lgan eritmada konsentratsiyaning bir xil miqdorda bo'lmasligi aniqlandi. Buni siz 6.1 rasmga qarab tushunishingiz mumkin bo'ladi. Yozib oling, marhamat. Yuqorida ko'rib chiqilgandan xulosa sifatida Konovalovning birinchi qonuni quyidagicha ta'riflash mumkin. Dastlabki eritmaga qo'shilganda uning qaynash haroratini pasaytiradigan yoki eritma ustidagi umumiy bug' bosimini oshiradigan komponent bug'da ko'p miqdorda bo'ladi. Bu qonun bir-birida cheksiz eriydigan suyuqliklarga oid. Bu qonunni shunday tushuntirish mumkin. Agar A va B komponentlar bosimi bir-biriga teng bo'lmasa, u holda B komponentining dastlabki va oxirgi bosimi ham teng bo'lmaydi. 6.2 rasmdan ko'rinib turibdi bu narsaning hammasi. Ya'ni bosimning nimalarga bog'liqligi va nimalardan tashkil topganligi.
buğdaki komponentlerin maliyer xossasını hesablaş üçün Raoul ve Dalton'un kanunlardan faydalanıp keyingi tengleme hesabla çıkıladı. Yani P, E'nin V, E ve basım köpeytmesi teng ekenligi. Bu yerde P, E komponentin eritme üstüdeki partial bu basımı, P ise eritme üstüdeki umumi basım ekenligini düşünüp aldığınız özünüz. Eğer A komponent üçün olsak, yukarıdaki tengleme üçbu körünüşke ötedi. Yazıp olayım merhamet. Her ikkele tenglemede ham bir de PA'nı topşingiz mümkün buladı. Bu tenglemelerde çap tamamı bir hıl bulgenlik için tenglemeni üçbu halde yazış mümkün. Yani onlarını birleştirgen halette kuyulagisi yazış mümkünlüğünü görüyoruz. Kaynaş hararatı diagrammasını tüzüş prinsipi şunu kursatadı ki, belgen malum hararatta suyuk ve buğ fazalardaki komponentler konsentrasiyası bir hıl emez. Bir-birde çeksiz aralaşadigan suyuqlarını haydash usulü bilen ajratish Konovalovning birinchi qonuniga asoslangan. Bu ise 6.2 rasmda ko'rsatilgan. Ayrim hollarda Raoul qonunidan musbat yoki manfiy chetlanishlar ro'y beradi. Musbat chetlanish bilan hosil bo'ladigan eritmalarda issiqlik yutiladi. Bu esa o'z navbatida bug'lanishni osonlashtiradi. Shu sababli sistema ustidagi bug' bosimi Raoul qonunidan hisoblangandagiga qaraganda ko'p bo'ladi. Musbat chetlanish ko'pgina gomogen eritmalarga xosdir. Masalan, spirt bilen benzoldan tashkil topgan sistemada spirt asosiyalangan molekullardan tashkil topadi va ular benzol molekullari ta'sirida dissotsiyalanadi. Bu holatni rasmda ko'rib turibsiz. Asosiyalangan spirt molekullarining benzol bilan birikishi orqasida nimalar hosil bo'lganiga qarab ko'ring. Shu sababli bug' bosimi ortadi va diagrammadan qavariq chiziq hosil bo'ladi. Qavariq chiziq esa 6.3 rasmda sizga berib qo'yilgan. Konovalovning ikkinchi qonuni quyidagicha: qaynash harorati tarkib diagrammasidagi minimumga, umumiy bosim tarkib diagrammasidagi maksimumga to'g'ri keladi. Bu eritma va uning to'yingan bug' bosimining shunday muvozanatiga mos keladiki, unda har ikkala fazalarning tarkibi bir xil bo'ladi. Musbat chetlanish bilan hosil bo'ladigan eritmalarda issiqlik yutiladi. Bu esa o'z navbatida bug'lanishni osonlashtiradi. Shu sababli sistema ustidagi bug' bosimi Raoul qonuni bo'yicha hisoblangandan ko'p bo'ladi. Manfiy chetlanish kamroq uchraydi. Masalan, efir xloroform aralashmasini olib, Raoul qonunidan manfiy chetlanish bilan hosil bo'ladigan eritmalar hosil bo'lganda issiqlik yutiladi.
bog'lanish qiyinlashadi va to'yingan bug' bosimi Raul qonuni bo'yicha hisoblanganiga qaraganda kam bo'ladi. Rasmdagi punktir chiziqlar Raul qonuniga bo'ysunuvchi sistemalarga taalluqli bo'lib, marhamat 604-605 rasmlarni chiroyli qilib yorib chizib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu slaydımızda haydash usulü bir neçe türlerge bölünüşünü görüp duruyoruz. Birinci, oddi haydash. İkincisi, fraksiyon haydash. Üçüncüsü, deflegmasyon usulde haydash. Üçüncüsü, rektifikasiya usulde haydash. Ve beşincisi, vakum usulde haydash. Şunday kılıp, modernattaki bu va suyuqlik tarkibini tenglama yoki grafik orqali aniqlash mumkin. Tasnifi atmosfera bosimi, bug' bosimi tenglamasi suyuqlik qaynaydi. Shuni ko'rsatadi. Endi sizlar bilan haydash usullarini birma-bir ko'rib chiqsak. Oddiy haydash usuli. Oddiy haydash usulida suyuqlik uzluksiz qaynatiladi va hosil bo'lgan bug' doimiy tarzda ajratib turiladi. Haydash apparatida suyuqlik bug' ma'lum qismi bilangina muvozanatda turadi. Bu usul komponentlarni qaynash harorati bir-biridan keskin farq qilgandagina qo'llanilishi mumkin bo'ladi. Fraksiyali haydash usuli. Fraksiyali haydash usulida bir qancha bosqichdan tashkil topadi. Birinchi, dastlabki suyuqlik qaynaguncha qizdiriladi va ma'lum tarkibni va ma'lum miqdorda bug' olinadi. Ikkinchi, hosil bo'lgan bug' kondensatlanadi, ya'ni suyultiriladi. Uchinchi, kondensatlangan suyuqlik yana bug'ga aylantirilib, yangi tarkibga ega bo'lgan tez uchadigan komponentni ko'p saqlovchi kondensat olinadi. Bu jarayon qayta-qayta bir necha bor takrorlanib, toza komponent ajratib olishga asoslangan bo'ladi. Rektifikatsiya usuli uzluksiz fraksiyalab haydash usuli bo'lib, u rektifikatsiya kolonkalarida amalga oshiriladi. Rektifikatsiya kolonkalari uzluksiz va davriy bo'lishi mumkin. Amalda tarelkali kolonkalardan keng foydalaniladi va ular bilan bir-biridan ajratish ishlari olib boriladi. Bu slaydimizda azeotrop aralashmalarni ajratish usullari ko'rsatilgan. Birinchi, azeotrop aralashmalarni komponentlardan birini kimyoviy bog'lash, absolyut spirt olinishi misolda ko'rib chiqish mumkin. Bu yerda ko'rayotganingizdek, 96% spirt va 4% suv olinyapti. Absolyut spirt olish uchun azeotrop aralashma suv tortib oladigan reagent bilan ishlov beriladi. Buning uchun kalsiy oksididan foydalanilmoqda. Ikkinchi, uchinchi komponentni qo'shib ajratish mumkin. Masalan, spirt azeotrop benzol bilan qo'shilib qaydalsa,
hasıl bo'lgan ikki fazali sistema 64.9 gradus selsiyada qaynaydi va benzol qatlami haydalgandan so'ng absolyut spirt qoladi. Demak, mana shu ikkita yo'l bilan azeytrop aralashmalarini bir-biridan ajratish mumkin ekan. İkkita o'zaro erimaydigan suyuqliklar xossalari. Ma'lum tarkibgacha va ma'lum haroratgacha bir jinsli aralashma hosil qiladigan boshqa tarkibda gitrogen holatga o'tadigan suyuqliklar aralashmasi chekli aralashadigan suyuqliklar deyiladi. Bu turdagi aralashmalar bir-birida erishi harakatiga ko'ra 4 ga bo'linadi. Birinchi, yuqori kritik erish haroratli. İkinci, past kritik eriş hararatlı. Üçüncü, yukarı ve pastki kritik eriş hararatlı. Dördüncüsü, kritik eriş hararatsız amalga aşırış mümkünlüğü görünüp durdu. Yazıp aldınız mı? Bu slaytta diagramma bo'yicha ikki qavatdan ajralib qolmaydigan suyuq dori moddalarining tarkibini aniqlash mumkin. Ko'rib turganingizdek, yuqori va pastki qavatda ikki xil modda berilyapti va o'sha ikki moddadan tozalash ishlari olib borilmoqda. Sistema getirgen bolup diagrammadaki iki aralık diagrammadaki iki aralıkta iki de toyungan eritme bor. Biri kollidin kavat, ikincisi ise su kavatı birleyebdi. Hararatının aşıp borulışı sarı İkkala qavatdagi erigan suyuqliklarning miqdori orta boshlaydi. Ya'ni suyuqliklar bir-birida erishi ortadi. Yetaragan zona esa kamayib boradi. 6-7 rasmda ushbu narsa berilgan, marhamat yozib oling. Mana bu slayddagi 608 rasmda nikotin suv sistemasi ikki qavat berilgan bo'lib, ularning pastki va yuqori kritik erish harorat ko'rsatilgan. Suyuqlarning kritik erish haroratidan foydalanib, ularni analiz qilish mumkin. O'zaro cheksiz aralashadigan suyuqliklarni ba'zi bir moddalar qo'shib aralashtirish mumkin. Masalan, suv fenol sistemasiga osh tuzi qo'shsak, u ikkala suyuqlikda ham erib, ularni aralashib ketishiga sababchi bo'lishi mumkin bo'ladi. Mana bu slaydimizda suv benzol sistemasiga sirka kislota qo'shilganda ularning aralashishi ko'rsatilyapti. Bunday sistemalarga komponentli sistemalar deb ataladi. Bir-bir bilan aralashmaydigan suyuqliklarga suv benzol, suv simob sistemalarini misol qilish mumkin. Ular ikki qavat hosil qiladi. Bir-birini bog'lanishiga xalaqit bermaydi. Shuning uchun ham bug'ning umumiy bosimi ularning toza holdagi bug' bosimlariga teng bo'ladi. Formulada buni ko'rib turibsiz. Suyuqlik ustidagi bug' bosimi atmosfera bosimiga tenglashganda
qaynaydi. Demak, bu suyuqlar aralashmasi har bir suyuqlikning qaynash haroratidan pastroq bo'ladi. Misol uchun e'tibor bering, suv 100 gradus selsiyada qaynaydi. Benzol esa 80 gradus selsiyada qaynaydi. Agar ularni teng miqdorda aralashtiradigan bo'lsak, bu aralashmamiz 69 gradus selsiy temperaturda qaynaydi. On rasmda bu narsa ko'rsatib turibdi. Bu hodisadan qaynash haroratida parchalanadigan moddalarni ajratishda foydalaniladi. Yozib oldingizmi? Yozishga ulgurdingizmi? Unda bugungi ma'ruzamizni tugallaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.